Bugun sizlar bilan Henk. Men bu TNTlarni barchasini portlatib ko'raman va like hamda obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Xohlasangiz like ni bosib, obunani bosib turib chiqib ketishingiz mumkin. Men birinchi mana bu TNTdan portlatib ko'rmoqchiman. Qani ko'raylik. Uy, otash, nima bu? Sakrab-sakrab yuraman. Xo'sh, hozir. Ha, xo'p, endi boshladik. Iy, otash, buni tushunardi-yu. Hozir shop-shop bobolarim qolishimiz kerak. Bobolarimizni uyg'otamiz. Ha, tong ot. Ko'rdinglarmi? Bobolarimiz menga quloq soladi-da. Hozir iya. I. Ana, portlayapti. O'ldirib qo'ydi-yu bir o'l. Bundan. Hop, qora TNT. Iy, otash. Ey, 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 brat, o'zingiz bosing, brat. Ey, otash. Nima bo'ldi? Qatib qoldi, do'stlar. To'rt burchak. Buni ko'rishingiz kerak. Daraxtlarni ham tagi bilan yo'q qilib yuboribdi, короче. Mana uni yo'q qilib yuborishimiz kerak. Vah, men qanchalar yozdim. Endi uni ham yo'q qilib yuborishimiz kerak. Bo'ldi. Endi mana buni ko'kmay ekan rangi menga yoqdi. Ha, o'zingni ko'rsat bolam. Bu ham bitta yolg'iz o'zi ekandan voshim portlagan bo'lmasa. Buni ham xayr, mening yaxshi ko'rgansan. Eshitib qolgan bo'lsanglar uzr. Ha, siyoh rang 4x ekan. O'ldirib yubordi bir o'li. Nima, men qiyshiq qo'lman. Ana, hozir portlaydi. Hafsalam bir qo'lni bu yaramas. Endi bu pand bermas, to'g'rimi? To'g'rimi? Qaranglar, ko'kmay ekan. Nega chiroyliroq ko'rinishi uchun men bu yomg'irga qo'shib mana TNTni ham yo'q qilishim kerak. Bobolarimizni uyg'otamiz. Shop. Endi esa boshladik. Olg'a. Bim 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 bombardiro krokodilo. Nima bo'ldi? Ko'zimga nima bo'ldi? Ko'zimga nima bo'ldi? Kattalashib ko'rinyapti. Menga effekt berib qo'yibdi iflos. 1 3 2 1. Qanday portlaganini ko'ramiz. Qayerda? Qayerda portladi? Mana shu yerda portlamadi shekilli. To'xtanglar. Hozir bizgachi, bizning ham o'zimiz shaxsiy qurolimiz bor. Efirlarni yo'q qiladigan. Ha. Mana portlatishini qaranglar, bu bu haqiqiy lava ekan. Buchi. Endi buni ko'ramiz. Bunda parda bormi, nima balo? Xudo, xudo. Voy dod, voy dod. Nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Balkim effekt berib yuborar. Nima bu 2 soatda portlaydimi? Ha. Voy, ko'nglim aynish effektini berib qo'ydi. Ko'nglim aynayapti, sutim. Xudo. Men is gazidan nafas olib o'laman. Qochdik. Boshim portladi, do'stlar. Endi esa mana bu bolamning navbati. Shu bolamning navbati. Oho, bu qora TNTdan ham katta portladi-yu. Topdik. Bu TNT 40 nechi ham ekan. Nima bu? Bir bola. Xo'p, chichib olibdi. Tez portlayotgan lekin. Yana qaysi tinit qolib ketdi taxminan. Aprelda 18-da. Qani, qaysi tinit edi? Yo'q, bu tinit emas. Aytmoqchi, bu tinit emas. Mana portlatdimi obunachini? To'rtta obunachim bor o'zi, xo'sh. Ha, men portlatmadim aytmoqchi. Hop. Bu nima bu, Endermanmi? Men avtomobil. Shop shop bobolarim. Ha. Ha. Lekin yaxshigina jonivor ekan. Sachrab ketdi. Qoyil. Hozir shop shop bobolarim. Suv kuf, yomg'ir to'xta, abudanni shabudanni kuf. Man. Suv. Voy, boplabsizlar, rosa xursand. Ajoyib bu g'aroyib. Va nihoyat barcha TNTlarni portlatib oldik. Sizlarga oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat. Anam ko'ngli aynish effektini bergan TNT meni boshim aylantirib qo'ydi. Ba'zi TNTlar yaxshigina portlar edi. O'tgan safar o'ynaganimda bitta tanlovda bor edi. Lekin bular unchalik emas. Anonmi? Ota ekan. Xo'sh, hammaga rahmat. Ko'rishamiz yana 5-6 kundan keyin. Xayr. Xayr.